Endi savol tug'iladi. Mana shunday davlatlar bor, ularni deylik bizga o'xshagan madaniy boyliklari yo'q, qazilma boyliklari yo'q, lekin aynan iqtisodi yuqori davlatlar. Bizda hamma narsa bor. Ya'ni biz iqtisodimiz yuqori reytingda chiqadigan davlatlar qatorida qo'shilishimiz uchun, ya'ni iqtisodi boy mamlakatga aylanishimiz uchun asosiy nimalarga urg'u berish kerak? Aynan o'sha hozir hamma narsa bor dedingiz-ku. Mana shu hamma narsa yo'q bo'lganda yaxshi bo'lardi-da. Shu narsaga urg'u berish kerak. Ya'ni bizda hamma narsa borligi uchun bu narsani rent iqtisodiyoti deyiladi. Ya'ni hamma narsa borligi uchun insonlar ko'proq ayyor bo'lib qoladi. Nima uchun Koreya, Yaponiyada hech narsasi yo'q lekin rivojlangan? Chunki ularda hech narsasi yo'qda ilmdan boshqa. Ya'ni bunday qaragan bizda faqatgina tabiiy boyliklar bor ekan xolos, yo'q ekan. Demak, ilmdan boshqa bizning najotimiz yo'q ekan degan narsani o'zlarini oldiga qo'yishgan. Ya'ni O'zbekistonda mana shu tabiiy boyliklar ko'p bo'lganligi uchun va ko'proq mana shu tabiiy boyliklardan biz ko'proq foyda olishga harakat qilganligimiz uchun bizda ba'zi bir sektorlar qolib ketgan. Va qanday qilib rivojlanishimiz mumkin degan savolga to'g'risi aniq javob yo'q. Rivojlanish iqtisodiyoti degan yo'nalish bor. Ya'ni rivojlanishlarni o'rganadida. Rivojlanish iqtisodiyotining qiyinligi nimada? Uning qiyinligi aniq bir modelning yo'qligida va ya'ni bor bo'lsa ham u albatta garantiya beradi degan narsani yo'qligida-da. Bizda ya'ni aniq bir modellar yo'q, lekin tavsiyalar bor. Masalan, aytaylik, mulk daxlsizligi, o'sha qonunning ustuvorligi, muqarrarligi, institutlarni o'sha yaxshi ishlashligi, tizimli ishlashligi. Mana shu narsalarning hammasi tavsiyalarki, davlatni iqtisodni rivojlantirishga. Va birontasida aytilmaganki, geografiya zo'r bo'lish kerak, tabiiy boyligimiz bo'lish kerak degan narsa aytilmagan. Ehtiyojlar startaplarni yaratadi degan ma'noga keladi. Mana shunday chiroyli gap gapirdingiz. Ya'ni ehtiyojlar haqida startaplarni yaratishadi va maqsad yaratilishidan oldin ehtiyojlar yaratiladi. Va ehtiyojlar yaratilgandan so'ng ko'pchilikda g'oya paydo bo'ladi. Kim g'oyani qilsa, biznes o'shaniki bo'ladi.